Lasetti faramızı tayyor bo'ldi bugünkü tayyorlı otka. Bu faramızda şu full variant normal dizayn bo'ladi. Bunda şunda qoshda power otda sarı o'zgaradi, şu aranjibiga i faramat blackka bo'yalgan. Bu faraga yangi optika taqqanmiz. Mana o'zini oldingi optikasi bo'ladi. Original optika taqqanmiz faraga. Bitta baho berishim mumkin. Mana fara tinuv chiqdi, xudo xolasa. Mana mat blacklariga alohida e'tibor berasizlar. Matvi bo'lib chiqadi. Faramız. Bu gabarit holati, hozir power rod yoqamiz. Mana power rod holati. Power rodda shu o'chib yonadi. Endi mashinani pastdan gabaritga ulab qo'ysanglar ham bo'ladi. Gabarit holatda mana mashina yuradigan yaxshilar ham bo'ladi. Endi power rodda faqat o'chib yonadi, oq yonib turib, oranjli mana mashina rangi o'zgaradi. Bu shishalarimizga ham garantiya bor. Zavodskiy shisha originallardan bu. Faramız bana ochilib yopilishlari sifatiga baho berasizlar. Garantiya bilan qilib beramiz. Kimga shu faradan kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerga murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi sifati. Sizlarni kutib qolamiz.